Mana onam 80'ga kirib dunyodan o'tdilar. Lekin Samarqanddan tashqari biron joyga borgani yo'q. Biron yurtni ko'rgani yo'q. Qani endi bugun u kishini onamni qaytarsam va mana shu bu samolyot bo'lmasa ham boshqa kemalarga o'tirib o'g'il sifatida shu onam bilan bir dunyoni bir chekasiga borsam-u shu aytsamki bir qarang endi shu dunyodan armonsiz bir o'tishga bir imkoniyat bo'ladi. Siz ham dunyoni bir ko'ring desak, desam agar tushimga ham tushadi shu ba'zi vaqtlarki qani endi dunyo gardishi shunaqa bo'lsin-chi, shuni qaytarib jo'masam shu imkoniyatlarga ega bo'lsak.